Bir asar tarixi. Assalomu alaykum, qadrli tinglovchilar. Sizga bo'lgan samimiyat va ehtirom ila eshitirishimizni boshlaymiz. Studiyada muallif Nozima Nosirova. Milliy kino asarlarimiz orasida har safar ko'rganda ta'sir va hayrat dunyomizga yangicha va ulug'vor hislar, tushunchalar olib kiruvchi, zavqu shavq bag'ishlovchi badiiy filmlar ko'pchilikni tashkil qiladi. Ularni har safar tomosha qilib, voqealar izchilligi, mahoratli ijodkorlarning izlanishlari, aktyorlar iste'dodidan maroq olamiz. Film qahramonlarining hayoti bilan o'sha kinokartina davomida birga yashab, taassurotlar, fikrlar, kechinmalar og'ushida qolamiz. Bu ham bo'lsa, o'sha san'at asarining o'ziga xos kuchi, qudrati demak. Bugun biz yaralish tarixi, tasvirga olish jarayonlari va boshqa tafsilotlar haqida o'rtoqlashmoqchi bo'lgan filmimiz ham shubhasiz siz aziz muxlislarga tanish va qadrdon. Hoy, itdan tarsaga sho'lmanglar. Men bilan o'ynashma. Yo'limdan qoch. Shuncha sot olban o'qqaning to'lmadimi enaqar? Keling, bosh o'g'izsiga beraman. Faqat shugandan yindama. Menda sharmanda qilma. Men zot uchun uloq chopmayman. Sovrinni ham nasib qilgan oladi. Hay! Halol! Sovrinni Mang'iz qishloqlik Toshmurod polvon halollab oldi. Ey qandingni ur chavvoz, qandingni ur. Ay jonivor, bu atrofda senga teng keladigan ot yo'q. Yaxshi chopding. Chavvon. Labay. Sovriningiz yaxshi kuningizga buyursin. Aytganingiz kelsin. Rahmboy. Yog'i ham g'ayrat qiling. Bizni qudadan uloqni ololmassiz deb o'ylagan edim. Ey qoilman uka. Bugun Mang'it qishlog'ida katta to'y bo'ladi-yov. Bizni tashak qalay. Sal yetilsa zo'r ot bo'ladi. Beshimboyni to'r qashqasidan urishgan. Nasib etsa mana shu tulpor bilan bir sovrin olib berasiz-da, a? Eslagandirsiz. Bu Chavandoz badiiy filmidan lavha edi. Ko'p yillardan buyon teleekranlar orqali namoyish etib kelinayotgan mazkur film ham minglab tomoshabinlar uchun sevimli bo'la olgan. Unda bosh qahramon Toshmurod polvon obrazida gavdalangan xalqimizning ardoqli san'atkori, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Boyir Xolmirzayev studiyamiz mehmoni bo'lib, Chavandoz filmi bilan bog'liq xotiralarini so'zlab berdilar. Dastavval mazkur kinokartinaga aktyorning kirib kelishi, rolga tasdiqlanishi va boshqa jarayonlar haqida qiziqdik. Chavandoz filmi 2007 yilda xalqqa namoyish qilingan bo'lsa, 2004 yillar, 2005 yillar kinoda sinovlar jarayonlari bo'lgan. Rejissyorimiz Hamidulla Hasanov so'zlariga qaraganda bu film ishga tushgan. Aksariyat kinoga olish jarayonlarini obolishgan. Obolishganda boshqa aktyorlar ijro etishgan. Keyin aytishlari bo'yicha men kadrda ham ko'rdim, ko'rsatdilar va ularni qoniqtirmagan. U ijrolar qoniqtirmagan, keyin boshqatdan kino sinovlar, otlarda va hokazo qiyin-qiyin jarayonlarni hammasini kino sinovdan o'tkazganlar. O'shanda menga teatrga ikkita ssenariy olib kelib berishdi. Toshmurod polvon hamda Beshim polvonni roliga kino sinovdan o'tishdi va ikkalasini ham o'qib shu hayratlandimki, ikkalasi ham mening rolim. O'zimni ko'rdim. Ikkalasiga ham sinovdan oxirigacha o'tib borganman. Endi rejissyorimiz boshqotgan qaysi rolga bu Boyir Xolmirzayevni qoldirsa ekan.
ikkalasini ham qizg'anadigan rol va dardi bor. Keyin oxir-oqibat shu ijobiy qahramon Toshmurod Polvonda qoldirishganda keyin aktyor qidirishgan, juda ko'p aktyorlarni sinovdan o'tkazib, mana Tohir 5-imga o'tdi, juda chiroyli bo'ldi va men shuni kundan kunga sezib turibmanki, bu sinovdan o'tsam kerak. Shu rol maniki-yu, o'zi odamga tusharkanda qanaqadir hayot tarziga, dardiga, ruhiyatiga. Men aytishim mumkinki, Toshmurod Polvon bilan Boyir Xolmirzayev aralashgan bir obraz vujudga keldi-da. Meni dardim ham bor, Toshmurod Polvonni dardi ham bor. Yurish-turishi, hatto harakati, istirobi va otga bo'lgan mehri, bolalarga bo'lgan mehri, oilaga va hokazo bevosita Boyir Xolmirzayevni ko'ngli dardi desak to'g'riroq bo'ladi. Men o'sha yerda o'zimni dunyoyimni ochishga harakat qilganman. Hamda o'sha baribir o'zbek o'g'lonida, o'zbek yigitida g'urur degan narsa bor. Juda yuqori pog'onada turadi. G'ururi bor xalqimizda. Polvon, yaxshi qildi. Keyingi sovringa tayyorgarlik ko'ryapsizmi? Zo'r to'xtarsan. Toshmurod. Bugunchi eski ginlarni qo'ya turaylik. Ikkovimiz bir-birimizga bo'ri qarash qiladigan bo'lsak, sovringa atalgan tuyani ham Surxondaryolilar olib ketadi. O'zi shundoq ham sovrinni yaxshisini to'ychi qora olayotibdi. To'ch qora zo'r chiqib, uloni olsa, haloli bo'lsin. Ey! Sen g'irda ahmoq ekansan. Ahmoq. Ana u og'zidan sut tushmagan besh qudug'lik go'dakka uloqqa berib meni o'sal qilmoqchi bo'ldingmi? A? Yoki bo'lmasa, bu qishloqda beshimdan ham zo'rroq ochib olganlar bor deb ko'rsatib qo'ymoqchi bo'ldingmi? Sen bu çöpçekin borup ana! Bir etek kızların gel! Koy! Kolini al! Maraz kızlarımı tinç koy! Küçük! Sen bir umur beni yorum bir toğanağı bop geldin! Dostayım ben deyip durup yaş koyan kızımı tortup aldın! Şimdi kopkarıdın o salkı mahcumsan! Sen de namart bilen, gap talaşken orklama! Sen o zinki kopişlerden koy kıyım adam bu mahcumsan o! Aslında keyifsiz akımagansan! Soda demi etagini qizga to'ldirding. U menga tekkarida baxtli bo'lardi. Bunchalik xor bo'lmas edi. Oy, tilingni sug'urib olaman. Iflos, cho! Qani xo'rimga tushasan yaramas. Seni ko'zingni o'ymasam, yurgan ekanman. Jarayonlar juda og'ir sharoitlarda bo'ldi. O'sha tog' toshlarda otlar bilan otlarni almashib, uni bermay, egalari qizg'onib va hokazo juda qiyin jarayonlarda 2,5 yil suratga olish jarayonlari bo'lgan va men shu darajada shu rolni ichiga kirganmanki va o'zimni dardimni aytadigan payt kelganligini sezganmanki, hech qiyinchiliklarga qaramasdan qancha vaqt bo'lishidan qat'iy nazar o'sha ssenariyada yozilgandek suratga olish jarayonlari bo'lishini xohladim. Juda ko'p yaxshi-yaxshi kadrlar bor edi, unga vaqt yetmadi va ijodiy guruh charchagan, men lekin aytdimki, yana 2 yil 3 yil tushib berishi mumkin. Faqat shu haligi jarayonlar bo'lsin. Ot bilan muloqotlar, ot bilan dardlashishlar, yana ko'p joylari bor edi. Ot insonga do'stligi, o'sha egasiga bo'lgan xiyonatsiz hayoti, bardoshli hayoti. Shunaqa zo'r jarayonlar bor edi. Har holda ijodiy guruh xalqimizga yaxshi tuhfa qildi deb o'ylayman. Mana shuncha yildan beri 10 mingga yaqinmi deyishdi menga. Namoyish qilingan ekan har bir kanallarda va namoyish qilinib kelyapti. Men juda ham xursandman. Chavandoz filmi O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi. Ko'plab asarlari spektakl va badiiy filmlarga asos bo'lgan ijodkor. G'ofur Shermuhammadning Samantoy qissasi. So'ng uning negizida qayta ishlangan kino ssenariysi asosida mohir rejissyor va operator Hamidulla Hasanov tomonidan tasvirga olingan. Kartinada erkak kishining sha'ni, yuksak va bukilmas g'ururi ulug'lanadi.
ko'pkari chopishib, uloq tortishib, o'z shanini yanada ko'kka ko'tarish o'zbek mart o'g'lonlariga xos fazilat. Ayni paytda ajoyib udum ekanligiga urg'u beriladi. Va yana aqlli va egasiga sodiq jonivor sanalmish ot ham chinakam er yigitning hamishalik hamrohi va do'sti bo'la olishiga ham ishora beriladi. Shu o'rinda yana suhbatdoshimiz serqirra aktyor Boyir Xolmirzayev xotiralariga quloq tutamiz. Haqiqiy ko'pkari jarayonlarda gap bilan ifoda qilib berish qiyin bo'lgan bir jarayonlarda o'sha polvonlarni o'tkazib qo'yib turib tomosha qilinglar, agar o'xshamasa aytinglar iltimos deb polvonlarni o'tkazib qo'ygan jarayonlarim bo'lgan boshida. Polvonlar san'atkorligimni ko'pamaligi nima qilishmadi. O'sha polvonlarni kiyimda yuraman har doim. Siz nimaga unaqa deyapsiz? Qayerdan kelgansiz polvon? Toshkent polvonimisiz? Mashaqa gaplashyapti-da. Ular san'atkor emas, aldamaydi. Yo, men san'atkorman, aktyorman, rol o'ynayapman. Yo, siz polvonsiz deyishib, e'tiroflarni aytishib, har bir jarayonlarni kuzatgan o'sha polvonlar, qishloq ahlilari, tomoshabinlar polvon deb chaqiradigan bo'lishdi. 6 ta qizi bor yigit, o'sha baribir qiz bola bu farishta, bu jannati farzand, lekin baribir o'zbek o'g'loni umuman polvonlar, endi o'g'il ko'rmadim deb beshimi kulishi ustidan, o'sha qizlarning ustidan kulishi, buni g'ururga tegadi. Bu juda og'ir bosiq, ichiga yutadigan mart bola. Shu agar sal o'zini qo'yib yorsa, bitta nima bilan beshimi o'ldirib qo'yish mumkin. Shunaqa xislatli bola. Shu jarayonlar ham bo'ldi. Men rejissorimizdan iltimosim bor, 30 sekund vaqt bering, hali men bir xatti harakatim ko'rsatay degan jarayonlar bo'ldi. Rejissor ruxsat bermadilar. Yo'q, unda siz haqiqiy polvon bo'la olmaysiz. Beshimga o'xshab qolasiz degan gaplarni gapirganlardan keyin o'zim boshqa harakat qilganman. Har holda ichimga yutishga harakat qilganman. Polvon, ko'pkari chopmayman deb, ja nos qildilar u boshida. Suyunbay aka, nos qilganim yo'q. Biroz sabr qiling degandim. Sabr qiling deganmiz bu kishi. Ey, agar men bo'lmaganimda, umuman ko'pkardan uzoqlashib ketgan bo'lar eding. Menga rahmatingga o'g'il bo'la. Xo'p, taqsir, xo'p, rahmat. Xo'p, demayam ko'rsin-chi, ko'rdinglarmi? Ha, ustozning hurmati bor deb baribir. To'g'rimi? To'g'ri. Çöp. Bana uyumuz gem kep kaldık. Kelep sen tutacak. Shayx Muhammedov Samantoy degan qissasi asosida qilingan. Bu qissani o'zi ham chiroyli chiqqanligi uchun o'sha paytlarda respublikada 2-chi o'rinni olgan. Juda chiroyli yozilgan va G'opir bilan ham ko'p suhbatlashganmiz, gaplashganmiz. Juda rolga kirib ketibsiz, Boyir aka. O'zingizga ehtiyot qiling degan paytlar ham bo'lgan. Endi yengil-yelpi, qo'l uchida jonni koyitmasdan, sog'lig'ini o'ylab rol o'ynash qiyin endi. Bizni shunday tarbiyalashgan. Xalqni aldash mumkin emas. Chavandoz filmida Toshmurod polvonning raqibi, bolalikdan birga o'sgan qishloqdoshi, doimo uning shonini yerga urish paydan bo'luvchi beshim polvon obrazida xalqimizning sevimli aktyorlaridan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Tohir Saidov namoyon bo'ldi.